Savaş Elixir 2021 yılda tashkil topgan aromatlardan. Oh, sepsingiz bilan butun vujudingiz bilan, butun o'sha o'pkangizni to'ldirib hidlaysiz bu aromatni, chunki o'ta to'yimli hid bu. O'ta bir ajoyib kompozitsiyani o'zida jamlagan. Boshlanishda bu karitsa bilan muskatni arixta hidi shundoq keladi, juda bir to'yimli hid bu. Ayni kuzga, qishga ideal tushadigan atirlardan, xudo xolasa stoykisi ham ajoyib bir sutka mobaynigacha bemalol turib beradi va bu atir sepganingizda albatta keng ham tarqaladi. Chunki buni sepishingizdan hozir o'zim ham mazaq turman, sepishingizdan birdaniga to'yib hidlaysiz bu aromatni. Ajoyib kompozitsiyali, juda ham bir boy sasabga ega bo'lgan aromat. Boshqa savashlarga nisbatan umuman o'xshamaydi. Bu yangi talqinda chiqqan, shunchaki nomi savash va tagida elixir degan yozuv bilan chiqqan. Hajmi 60 ml bo'ladi va 10 ml o'zingizda quydirib olib, test qilib sinab ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi. Agar sizga bu atir yoqsa, keyin qo'rqmasdan butunini sotib olishingiz mumkin.